Sivrisinek etken çağır mı? Ha ne kadar? Bina oldu. Bina oldu için mi? Yeni bir ne kadar? Kuruş tuttu. Kedi yaptı da. Sen korku yapacaksın. Balki ya hamas bitken joy yo'q menimcha hali. Ha. Lekin to'xtamay ketyapti ish. Xo'p, hamma keldi? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ala alihi va ashabihi. Ecmain, amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Bugün yine navbattaki didarlaşu, Allah Ta'ala bu meclisimiz diye menfaatli kılsın. Bir gün, iki gün arası da yine adatta gidik, Özbek Müslümanları içi de Uluğ zatlardan bazılarını yani verip koyduk. Allah Ta'ala rahmet kısın. Katta ustazlardan Alauddin Mansur rahimahullah dünyadan oturttular. Hamma haberdar. Cenazaları bugün okuldu. Gökçe'de değil geldi, benim çocuklar da okuldu. Adam köpeyip gitti şekilde. Yine Andıcan'da yemin kalaki bir yemin aradılar. O kişiye mutlu kaptılar onu. İnayetullah'ın adaları. O küfkan karakiydi benimce. Allah Ta'ala rahmet kısın. Şimdi nabatımız yakınlaşıyordu. Dünyadaki hayat, asasi maksat, Allah'ın razılığı uzun aslıdır. Lekin köp uğurlarda, şu Allah'ın razılığını tapışı yolu da köp mücadele bahs. Köpçülük uzun Allah'ın razılığı deyip birbirine tartışlığı ve şu sebepten şunga o'xshagan albatta haqni Allohning roziligini topish yo'lida alohida bir jamoani shakllantirish maqsadi o'rtaga tashalgan. Alloh taolo bu maqsadga ham to'g'ri xizmat qilishligini nasib qilsin. Islom tarixida o'sha mashhur ko'ringan zotlarni aksariyati juda ko'pchiligi ko'p yashamagan. Juda ko'pchiligi Sa'd ibn Muaz radıyallahu anhu 36 yıl ömür kırgınlar. 30 yaşta Müslüman bo'lganlar, 6 yıllık umurları İslam tarihinde yani juda katta meşhur. Vafatlarından arş larzaga kelgan. Cenazalariga minglagan farishta tushgan. Jasadlari katta bo'lgan, sahobalar ko'tarib hayron bo'lgan. Yengil degan islamas farishtalar ko'taryapti deganlar. Cennetteki o şey kolla artıp taşavara degen saçık misali Peygamber aleyhissalatu vesselam'a savga kılıngan 2000 dinarlık kiyimden afzal degenler Peygamberimiz. Tırıklıgı da cennet meşaratına agen. Hop cüde hamma ona balasıge azze tutsa hamma ona balasıge azze tutsa yolg'on deganlar payg'ambar alayhisalom. Illa Sa'dni onasiniki rost deganlar. Sa'd dunyodan o'tishi haqiqatda onalarini yig'latdi. Ummat odam yo'qotib, ya'ni o'zini ichida Sa'dni singari yo'qotgan odamni ko'rmaganman degan Oysha onamizdan rivoyatlar bor. Uni 6 yil umr ko'rgan odamdan demak, Allohning roziligi uchun harakat qilsa juda katta ishlarni kutish mumkin ekan. İmam Navavi 44 yaşta vefat etkendi. 44 yaş. Ben hazır 45'e kirdim. Kiriyip hem 5'e. Yani öttük İmam Navavi'nin yaşlarından. Abduhaylak Navi 39 yaşta etkendi. 40'e kirmeken bu kişi. Lekin kitapları o şey en kop kitaplar sonuna kiradı. Doğru mu? Abduhaylak Navi'ni yani yozmagan mavzuları qolmagan İslam diniga aloqador. İmam Müslim vafatları 55 yaş ekan. Yani hazır bu oturganlarımız bizi kuzatıp durganlar hazır. Aklı kuşu joyda bir narsa qilsam ekan deb dünyada yürgenlerini diğerli hammasını atrafımızda ölüm soyasi olib turibdi.
Hazrat rahimahulloh 63 ga kirib kirmay shu atrofda o'tdilar. Alovuddin Mansur rahimahulloh 68 yosh ekan. Demak, Alloh taolo bu ummatni boshidagi bu mahzurlik yilini o'zi yaxshilik kunlarga almashtirsin. İlim bir ulamonun joni olinishi bilan ketadi, hadislarda bor. Alloh taolo ilmni birdan ko'tara olmaydi. Lekin ulamolarni olish bilan oladi. Endi bir ulamo dunyodan, olim dunyodan o'tsa, ummatni orasida bir teshik paydo bo'ladi, qiyomatgacha yopilmaydi. O teshikni o'rnini yopib bo'lmaydi. Illa o'sha haliga odamga malham bo'larlik darajada harakat qilish. Yana ba'zi tasavvuf ulamolarining gaplari bor ekan. İlimni Alloh taolo beradi. Masalan, katta zotlarga Alloh taolo harakatiga, ixlosiga yarasha ilmni, manfaatini, foydasini beradi. U dunyodan o'tgandan keyin o'sha fayz, o'sha barakotni ushlab turar ekan, loyiq odamga beradi. U darajada bo'lmasa-da, o'zining zamonasiga munosib qilib beradi. Alloh taolo o'sha o'tgan zotlarni qoldirgan sadaqa joriylardan foydalanishimizni nasib qilsin. Bugungi mavzuimiz erkinroq bo'lsin. Nima mavzuda gaplashaylik? Nima dolzarb savol-javob bo'lsa, o'zaro o'rtoqlashaylik. Unga qarab mavzuni belgilasak ham bo'ladi. Bali shu dolzarbidan sizlar o'zingizlarda anaqa bo'lgani bo'lsa, o'rtoqlashamiz. Kecha men bir yurist nomiga savol berdim, men bu o'zimni ochiq oydin O'zbekistonda ham erkaklar va ayollar o'xshatishi. Bu qonun jihatidan bu nima bo'ladi? Aslı qonun jihatidan jinoyat u. O'sha eş jinsallik deydi, geylik, galaboylik qonun jihatdan jinoyat. U shu oydan chiqdi-da endi bu hozir. Bora tanishib, savol-javoblar qilib. Yo'q, ba'zilar tanishlar. Diktorlar bor bilan so'rashib, tanishib. Transgender. Albatta, bu aslida jinoyatni malakalanish kerak. Endi bu holat yaxshi emas o'zi. O'zbekistonda o'sha siyosiy o'yinchilar bor. Butun dunyoda aniga milliard proyekti bor. Milliardlik proyekt. Yer yuzda faqat milliard dona odam qolsin, qolganlar hammasi qirilib ketsin degan proyektchilarning gap. O'sha komitet 300 ham deydi uni. 300'lik guruh. Bular barchasi mana shu ishlarni targ'ibot tashviqotchilari. Bularning ichida feminizm bor, galaboylik bor, narko biznes, terror tashkilotlari, urushlar, alkogolizm, mafiya. Bular hammasi shu pul oldi beldirlari, qurol savdolari hammasi shularning proyekti. Shuning uchun bosim katta shakllida. Bularga tegib bo'lmaydigan ko'p davlatlarda. Teksa orqasidan katta-katta davlatlar chiqyapti. Lekin biz musulmonlar doim pozitsiyamizni aniq qilib, bularga qarshi o'z atrofimizni ogohlantirib, bularga Allohning la'nati bo'lishligini aytib turishimiz kerak. Endi qonunan, qonun asosida bularga jazo bor o'zi. Statyasi esimda yo'q, lekin jazosi bor. Bizda ayniqsa unga yo'l yo'q. Ya'ni ikkita ya'ni galaboylikka yo'l yo'q. Endi transgenderlik jinsini o'zgartiraman, undan-undan qilaman. Buni borib bloggerlar yoritishi, bunga tanqid, raddiya berish, ya'ni o'sha nomini aytib. Faqat ularning foydasiga ishlaydi. Unga o'xshagan narsa ko'payib borishligi kimnidir siyosatiga ishlaydi. Reklamaga o'xshagan narsa bo'ladi. Reklama. Antireklama, u ham reklama. Ularga farqi yo'q, ularni hamma so'kishligini biladi. O'shaning uchun ham chiqyapti-da. Ularga masalan dislike, haligi bunaqasini bossa ham tarqaladi-da. Noto'g'ri kommentariya, unga so'kib kommentariya yozsa ham tarqaladi. Taxminiy savollarga javob ham tayyor ekan-da. O'sha jannatga kirish masalasi jismim bilan emas, ruhim bilan kiraman, bo'ladi-da. Qalbim bilan deydi. Javob tayyorda, taxminan qanaqa savol bo'lishini biladi. Endi bu Qur'oni Karim bularni masabaqakum
minnal nimaydi? Minnal alamin mi shunaqa kelgan Lut alayhissalom davrida. Ular sallardan oldin hech kim qilmagan ishni qilgansan deganda. Ya'ni bu kasallik emas bu. Ya'ni shunaqa bo'lib tug'iladi deb bahona qiladi ular. Kasallik deydi. Bu zotida bo'larmiz deydi ular gapi bo'yicha. Unaqa emas. O'sha Lut alayhissalotu vasallamni davridagi maishatparastlarni bitta hunari nima edi? Bosqinchilik edi. Shaharni yo'llariga odam qo'yib qo'yishib, odamlarni ushlashib, molini talon-taroj qilib, maishat qilib, keyin shunaqa harom xarish, kayf safoni qilardi. Bu eng iflos jirkanch ya'ni kayfni orqasidan quvish orqasida bo'ladi bu. O'sha Lut alayhissalom manaqalarini o'qiganimizda shayton kelib o'rgatgan ekan, mana shunaqa qilasan desa, yeb bu yomon narsa-yu desa, bo'lmasam pichmas ayollarning kiyimini birinchi kiyim kiyishdan boshlangan ekan ayollarning kiyimini. O'sha narsa kiyim orqasidan uni singir bo'lib ketgan. Endi bu o'sha kayf orqasidan quvishda hamma kayfini qilib bo'lsa, bunga ham qiziqib ketib qoladi-da. Ha, din bo'lmasa odam anaqa qilmaydi. Hatto shu darajaga borgan, nima degan ular? Shu darajaga borishganki, akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasu yatatahharun deganda ular. Ali Lutni qishloqdan chiqarib yuboringlar. Juda pokiza odam bo'lib ketibdi ular, deb masxara qilishgan. Ular shu darajadagi o'zini ishini qonuniylashtirgan. Hozir ham bor-ku. Kristianni chistamiz deganlar o'zini toza deb o'ylaydi ular. Ularga qarshi "Oy, sen noto'g'ri qilyapsan" desangiz, sizga aytadi, "Sen javob poqib ketibsan, ja mullani yoqibsan" deydi. "Yo, to'xta, sen o'rtamizda mezon pok nima, toza nima, shariat belgilash kerak." Ya'ni shariat o'shan uchun kelgan o'zi. Endi bu katta bir siyosat, bunga qarshi turishimiz kerak. Alloh taolo avlod zurriyotimizdan qiyomatgacha bunaqa jinkanchlarni chiqarmasin. Bu yana nimani sababi desa, ahli ilmlarga o'zini statusini bermasligini sababi. Ahli ilmlarga agar o'sha kuch, imkoniyat, ya'ni haybat, quvvat bo'lsa, bu ishlar bo'lmaydi. Ahli ilmlarga asosan sakrayotganlar shular. Bu ham isbotlangan narsa. Chunki bular yuzi bilan chiqib oldin. Odamlarni oldiga chiqib, "Men shunaqaman" deyolmasdi. O'shunaqa desa, birinchi kim raddiya berardi? Ahli ilmlar raddiya berardi. Beryapti hozir ham, bundan keyin ham beradi. Shuning uchun bekinib olib ismini, masalan, Abu Zayn qo'yib olyapti, Abu Palon qo'yib olyapti. O'zini dindor ko'rsatyapti misol uchun. Uvays Qoraniy qo'yib olibdi bittasi o'zini ismini. Katta-katta zotlar nomini qo'yib olgan. Ularda ko'zlangan maqsad ham bor. Katta zotlarga bo'lgan, ismlariga bo'lgan odamlarning hurmatini suiiste'mol qilish. Suiiste'mol qilish. Yana bular masalan, odamlar bir tinga olmaydi asli bularni profillarini. Hech kim bir tinga olmaydi haqiqatda. Atrofida o'ziga o'xshagan 5-10 ta odam bor xolos. Bo'ldi. Shular 4 ta 5 tadan profil ochsa 50 ta profil bo'ladi. Go'yo qilib 24 soat haqorat qilaveradi. Kecha ham oldingi suhbatimizda bittasini nomini aytsam, "Men sizni" deb yozyapti endi. "Sizdan qo'rqar ekan bular, ko'rdingizmi, sizni gapingiz ta'sir qilar ekan" deydi. O'ziga o'zi status beryapti. Bir tiyinga qimmat odamlar. Ko'chada ko'rishib qolsangiz, qo'l bilan so'rashishga haligi qo'lingizni yuvadigan odamlar. O'sha hozir profil ochib olganlar. Keyin aksari mana shunaqa bo'lish ehtimoli bor. Troll profillarni aksariyati musulmon bo'lmaslik ehtimoli bor. Yana aksariyati shunaqa ehtimol ham bor. Qalbim bilan jannatga kiraman deydi o'zi berkinib olgan. Nimaga? O'sha iloji boricha obro'sizlantirsa, iloji boricha ahli ilmlarning gaplarini vaznini yo'qotishga harakat qilsa, har nima endi ular bo'yicha. Endi sen gapiraversanmi, oldin o'zing to'g'rila deb mulla degan gapni haqoratga aylantirib oladi. Bu oldingi tizimni, ya'ni dahriy tizimni sistemalaridan, siyosatlaridan bittasi. Bitta hamma yoshi katta odamlar ko'rganmiz. O'sha paytda mulla deish haqorat edi. Sofimisan desa, u juda katta haqorat edi. Haqorat sifatida ishlatilardi sofini. Sof masalan
azon aytadigan odammi sufi deylardi o'sha paytda, to'g'rimi? Sufilik qilma derdi yoki sufu bo'lib ketibsanmi derdi, haqorat sifatida ishlatilardi. Axriju ala lutin min qaryatikum innahum unasu yatataharun. Qur'on buni aytayapti. O'ta jirkanchashib ketsa, o'zini jirkanch ishini qonuniylashtirishga harakat qiladi va qarshisida turgan ilm egalarini o'ziga nisbatan muxolif deb biladi. Muxolifan bo'lmaydi, qanaqa? O'zini qilyapgan ishiga to'siq deb biladi. Ana shundan vazifa ahli ilmlarning zimmasiga yuklanadi. Jim turish juda ham xatarli. Jim turish juda ham xatarli. Umumiy ommatan balolar kelgan paytida da'vat qilgan hech yo'q. Da'vat qilgan odamlar qutulib qoladi. Bo'lmasa nimaga bizga ham balo keldi desa, chunki sen ham indamagan eding deydi. Ha, Qur'onda buni alohida oyatlar bor, buni Isroilning qavmi to'g'risida. Bismillah. Surishtirib chiqsa, mana bizning chiqishimiz shundan qat'iy musulmonlar qolmasa chiqsa kerak. Shunaqa. Xo'p. Aqidadan nima mavzuni gaplashamiz yoki fiqhdan? Assalomu alaykum. Kecha bizdan kichkina kursda o'qiydigan bolalar dars mobaynida ustoz savol berib qoldilar-da aqidadan. Bu dunyoda hayotlik davrida inson Allohni ko'rishi mumkinmi degan savol berdilar. Ya'ni talabalar aql javoblardan keyin qalban ko'rish mumkin degan javobni berdilar, dars tugab qoldi-da, shuni sayyoratib bersangiz. Alloh taoloni ko'rish masalasi, Alloh taoloni ko'rish masalasi sizlar bilan birinchi suhbatimizda men qabr azobi to'g'risidagi gapda bir oyatni dalil qilgan edim. Ziyoda kalimasini. Allazina ahsanul husna va ziyoda. O'sha ziyodani qabr azobiga men chalkashtirib yuboribman. O'sha ziyoda Allohni ko'rish haqida. Iymon keltirganlarga eng go'zal muomala bo'lib va undan ham ziyodasi bo'ladi. Ziyodaga mutawatir tarzda Alloh taoloni ko'rish jannatda turib, jannatdan turib Allohni ko'rish masalasiga tegishli. Bu masala Alloh taoloni jannatdan turib ko'rishlikda bilay kayf, kayfiyatsiz ko'rishlikka dalil. Hadis shariflar ham faqat tashbih sifatida aytilgan xolos, Allohni tashbihi emas, ko'rishni tashbihi sifatida. Qanaqa ko'ramiz deganda, to'lin Badr oyini ko'rgandek ko'rasizlar, tarashib qolmaydi hech kim. Hamma bir xil ko'radi jannatda. Ya'ni jannatdan turib, jannatda ko'raman deish ham noto'g'ri deydi ulamolar. Nimaga? Chunki Alloh taolo jannatda bo'lmaydi, makonda bo'lmaydi. Jannatdan turib ko'ramiz. Shu boshimizdagi ko'zimiz bilan ko'ramiz. Bunda ixtilof yo'q ahli sunnaning ichida. Mu'tazila ixtilof qiladi. Allohni ko'rish mumkin emas deydi. Mumkin emasligiga dalil keltirgan ular. La tudrikuhul absar va huwa yudrikul absar. Ko'zlar idrok qila olmaydi. Ko'zlar idrok qila olmaydi. Alloh ko'zlarni idrok qiladi. Degan oyat. Shu oyatni dalil qilishadi. Ya'ni yana aqlan dalil keltirishadi. Ko'rish qandaydir kayfiyatga aloqador deydi Mu'tazilalar. Ko'rish kayfiyatga aloqador. Chegarasi bo'lish kerak. Haddi, hududi bo'lsa, o'sha narsani ko'ra olamiz. Mana ko'rgan narsamizni idrok qilyapmiz hozir biz, to'g'rimi? Shuni ko'rish deyiladi deydi Mu'tazilalar. O'shaning uchun Alloh taologa agar ko'rish nisbati bersak, Allohni ko'rish unga nisbatan jism hudud nisbati berilib qoladi deydi. Uni ko'rishlikni shu jihatdan inkor qilamiz va dalil la tudrikul absar va huwa yudrikul absarni dalil qilishadi. Qarasangiz mantiqan to'g'riga o'xshaydi. Imom Maturidiy bunga ajoyib javob berganlar. Avval o'sha aqidaga tegishli joyini aytaylik, keyin qolganiga to'xtalamiz. Imom Maturidiy rahimahulloh aytadilarki, ko'rish bilan idrok masalasida farq bor deydilar. Ba'zan ko'rib idrok qila olmasligimiz ham mumkin deydilar. Ba'zi narsalarni ko'ramiz, idrok qila olmaymiz. Masalan, kunduzini ko'ramizmi? Ko'ramiz, chegarasini idrok qila olmaymiz. Hozir yorug'likni ko'rib turibmiz, lekin idrok qila olmaymiz, nimadan iborat u?
qatdan boshlanib, qatdan tugashini bilmaymiz. Qorong'u tun cho'ksa, qorong'u tunni ko'ramiz. Uni idrok qila olmaymiz. To'g'rimi? Osmonga tikilsangiz, osmonni idrok qila olasizmi? Ko'rish bor lekin. Osmonni ko'rib turamiz, idrokimiz yetmaydi unga. Ya'ni qamrab ola bo'lmaydi. Idrok degani qamrab olish degani. Demak, idrok kalimasini qamrab olish deb ma'noda tushunsak, oyatdagi gap Allohni ko'rmaslikka dalil emas, qamrab ola olmaslikka dalil. Yawma idin la mahjubun boshqa bir oyatda. Alloh taologa nisbatan yana isyon qilganlar, kufr keltirganlar qiyomat kunida hijoblanadi. Robbilaridan hijoblanadi. To'siladi deyapti. To'silish bormi? Demak, ko'rish bor degan u. Kimlarda to'silmaydi? Bu dalillarni keltirishadi. Demak, Alloh taoloni ko'rish bor qiyomat. Lekin dunyoda ko'rsa bo'ladi bo'lsa, dunyoda ko'rish yo'q. Bo'lmaydi. Qur'oni Karimda sobit. Musa alayhi salatu vasallam menga o'zingni ko'rsat, anzur ilayk deganlar, senga tikilay deganda unzur ila jabalin in istaqarra makanahu fasawfa tarani dedi. In istaqarra makanahu fasawfa tarani. Mana shu oyatni o'zida ham Imom Maturidiy buni ham keltirgan. Ana qalar Mu'tazilalar ham buni keltirgan. Qarang, matnni noto'g'ri tushunishlikdan ahli bid'at chiqadi. Ikkala jamoa ham shuni keltiryapti, Mu'tazila ham shuni keltiryapti. In istaqarra makanahu fasawfa tarani. Agar tog' o'rnida istiqror qilib, mahkam turib bersa ko'ra olasan, deyapti Alloh taolo. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Toqqa qaradilar, tog' parchalanib ketdi, bo'lmadi. Demak, mana shundiga ko'ra ko'ra olmaymiz, deyapti Mu'tazila. Ahli sunna Imom Maturidiy aytayaptilarki, shunga ko'ra ko'ra olamiz, deyaptilar. Qanaqa qilib desa, in istaqarra makanahu, deyapti Alloh taolo. Dunyoda ko'ra olmaymiz bu bilan. Chunki dunyoda istiqrori yo'q. Demak, Alloh taolo agar istiqror qilsa ko'ra olar ekanmiz, shart qo'yibdi demak. Shart qo'yibdimi? Shart topilsa mashrut topiladi degani u. Mana shu oyatni o'zi bilan ham ko'ra olamiz degani. Faqat u o'sha jannatda bo'lishligi. O'sha ziyoda kalimasiga kelgan tafsirlar mutawatir. Naqlni oldin keltiradi Maturidiylar. Imom Maturidiyning asoslari shu. Oldin naqlni keltirdilar, naqlda bu sobit dedilar. Ma'no aytayotgan paytida o'zi odatda barcha adashgan toifalar Qur'onga, hadisga ma'no aytayotgan paytda yo'ldan chiqqan. Ma'no aytayotgan paytda matn dalil rivoyatlarni o'zi noto'g'ri aytgan ma'noga ko'ra burgan boshqa tomonga. Hozir ham shu bu usul avvalam suhbatlarda aytdik. Hozir ham buni albatta asos qoida qilib olishimiz kerak. O'sha ahli bid'at dalil keltirayotgan matnga yaxshilab qarash kerak. O'sha matnni salaf nima degan? O'rganish kerak. O'sha joyda javob bor. O'sha masalan, o'sha oyatni o'zida javob bor. Ko'p misol keltirganman. Mana bu ulamolar keltirgan o'zi. Jabriylar bor, jabriylar bor-a? Hamma narsani Alloh qiladi. Biz hech narsaga aloqamiz yo'q, robotmiz deydi ular. Bugungi zamonaviy til bilan aytganda bizda ixtiyor yo'q deydi. Hammasini Alloh taoloni o'zi qiladi. Dalil keltiradi yana. Nima deydi? Oma romayta iz romayta valakinalloha roma. Siz otgan paytingizda siz otmadingiz, Alloh otdi deyapti. Ha, hammasini Alloh qiladi, ko'rdinglarmi demoqchi ular. Desa o'sha oyatni o'zida iz romayta kalimasi bor. Irodani insondagi juz'iy haqqini Qur'on sobit qilyapti. وَمَا رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى بُغَنْدَيْدِ Jabriylarning gapi to'g'ri bo'lardi. Lekin nima dedi Alloh taolo? وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ dedi. Siz otganingizda otolganingiz yo'q. Siz otdingiz. Asli o'shani Alloh otdi degani. Ya'ni otishlikni xalqiyatini Alloh yaratdi. Otish irodasi bizda borligiga dalil. Dunyoda ko'rib bo'lmasligiga Oysha onamizdan rivoyat bor. Payg'ambar alayhissalotu vassalom Alloh taoloni ko'rmadilar. Kim ko'rdi degan bo'lsa yolg'on aytibdi deganlar. Bu payg'ambar alayhissalotu vassalom haqidagi gaplarga tegishli. Lekin ba'zilar
Miraj muvaqiyasida ko'rganliklari to'g'risidagi rivoyatlarni keltirgan. Bu o'rtasida ixtilof bor. Aqida matnlarida ixtilofni ko'taradigan mavzular bor. Lekin dunyoda tushimda ko'rdim degan ko'p ulamolardan sahih rivoyatlar bor. O ko'rishlik qanday bo'ladi endi desa, o ko'rishlik aynan Allohning zotini ko'rishlik deb talqin qilinmaydi. Dalolat ko'rgan bo'ladi. Dalolatni ko'rgan bo'ladi. Qur'oni Karim o'qib turganimiz harflar nima bular? Dalolat. Alloh taoloning kalomi Qur'oni Karim. Lekin harf o'sha kalomga dalolat. Alloh subhanahu va taoloning kalomiga dalolat qiladigan harflar orqali Allohning kalomini o'qiy olyapmiz. Alloh taologa dalolat qilishi mumkin bo'lgan, ya'ni biz jihatdan Alloh taoloni ya'ni sifatlarida tag'ayyur, tahavvul yo'q. Banda tomonidan bir holatni ko'rdi, Allohni ko'rdim dedi u. Aynan zotini ko'rgan bo'lmaydi, dalolatni ko'rgan bo'ladi deydi. O'sha ko'rishlikni dunyoda tushda sobitligiga moyil bo'lgan ulamolar, oddiy odamlar emas bular ham. Abu Hanifa rahimahullohdan rivoyat bor. Alloh taoloni tushimda ko'rdim degan. Ahmad ibn Hanbaldan bor rivoyat. Mujtahidlar, ya'ni bu haqidagi rivoyatlarda asos bor. Lekin o'sha zot, Alloh taoloning zotini ko'rish masalasi dunyoda yo'q. Oxiratda inshaalloh bor. Şu tüşte nurlu korsa, Rabbisini korgan bölgede degen İmam Ahmet sözler çıkıyor. Eşim, şu dalalat manası da. Hop. Darul İslam, darul küfür meselesi de. Ortalaşamız mı? Darul İslam, darul küfür meselesi. Bu mesele siyasi. İslam'ın özünü asosları da siyasi masala. Keyin mavzularni, masalalarni o'sha mavzusini to'g'ri ajratib olishimiz kerak. Har doim suhbatda, mana bahs maydoni bo'lib qoladi, gaplashayotgan paytimizda mavzularni kategoriyalari bor. Aqida bor, fiqh bor, targ'ib, tarhib, axloq, odobga tegishli mavzular bor, jazo strukturalariga tegishli mavzular bor, siyosiy mavzular bor. Hammasi islom ichida. İslam'a özü, İslam'a alakadar, İslam teologiyasiga alakadar. Aqida bo'lsa, yani avvalgi suhbatda ko'rganimizdek, aqidada aynan o'sha mavzuni o'zini batafsil o'rganib chiqiladi. Ahli sunnani matnlari, manbalari hammasiga yetarli javob bergan. Fiqhda 4ta mazhab. 4ta mazhabda ahli sunna val jamoa muttafaq. Qaysi diyorlarda qaysi mazhab shakllangan bo'lsa, o'sha mazhab ya'ni fardiy masalalarda amalda endi ijtimoiy mavzularga aloqador mazhab masalalari chiqib qoladi. Ijtimoiy masalalar. Masalan deylik, hajga jamoaviy ayollarni borishi, yoki Ramazon oyini e'lon qilish, yoki qurbonlikni kunini e'lon qilish yoki zakotni nisobini belgilash, e'lon qilish, fatvoga tegishli, ijtimoiy mavzuga tegishlidir. Taloq masalalari. O'sha masalalarda diniy idorani, diniy mas'ullarni huquqlari boshqalardan ko'ra biroz ustunroq turadi. Sababi mas'uliyati bo'lganligi uchun. Hamma xohlagan gapni gapirishga haqqi yo'q. Ramazonni hamma ko'chada turib e'lon qilmaydi. Oyni ko'rsa ham e'lon qilmaydi. Oyni ko'rgan oddiy odam vazifasi nima? Qoziyotga, muftiyotga aytish vazifasi. Undan talab qilinsa borib aytadi. Oyni ko'rdim, guvohligimni yozib qo'yinglar deydi. Odatda shunaqa bo'ladi protsedura, ya'ni jarayon. Qabul qilsa ketdi, muftiy e'lon qiladi. Qabul qilmasa muftiyni haqqi bor. Uni guvohligini yetarli deb qabul qilmadi. Bo'ldi, ertaga dedi, bir kun o'tkazib yubordi. Ramazonni keyin deb e'lon qildi. Nima bo'ladi? Ana u odam o'zi roza tutadi. Qolgan odamlarni hech kimiga aytmaydi, roza bugun demaydi. Nimaga? Ijtimoiy masalaga ta'siri bor.
Şunun için bunaka tane kımasından nima kılınlardı, bunu daim buna ait çıkarak. Mavzularının kategorisini bulu alınsa çıkadı özü gelişe. Şimdi yine sizge bizge soval çıkıp kaladı. Şimdi bu içimizdekilerden, mesela cihatını ilan kılış. Cihatını ilan kılış. Bu içimizdeki Müslümanların kılı yapken işi hazır yıkındı. Suriye'de cihat diye yaptı. Hop, kim ilan kıldı? Ha, YouTube'da falan alim deydi. O alimi işsiz, siz bilen menge okşayken adam buladı. Yani adamdaki cihatını hemimiz bırakılmış da onun statüsü, yani ulamalar tamamen tasdiklengen alınmaz. Ya ki bir davatçı buladı, gapi içi de gapırıp gitken buladı. Fatva, ilan kılış, seferberlik, bu ciddi siyasi mesele. İslamlı siyasi mavzusu bu. İslamlı siyasi mavzusu. Vaziyatga qarab, u siyosatning holatiga qarab e'lon qilinadi. Ali radhiyallohu anhu xilofatda o'tirarkanlar, Usmon radhiyallohu anhu ni qasoslarini olishlari kerak edi. To'g'rimi? Lekin nima dedi u kishi? Hozir olish to'g'ri emas dedilar. Masalaga qanday yondoshdilar? Siyosiy yondoshdilar. Va Ali radhiyallohu anhu ni bu siyosiy yondashishlari u kishini ilmiy makonatlariga aloqador. Vaziyatni sizdan mendan ko'ra yaxshi bilib turgan edi u kishi. Qasosni olish yana islom ummatiga kattaroq zarar kelish ehtimolini tug'dirayotgan edi. Shuning uchun hozir mas dedilar. Shuning uchun malomatga qoldilar atrofdagi ba'zi sahobalardan. Demak, siyosiy masalani ajratish kerak. Ajratib olish kerak. Ha, dorul islom, dorul kufr masalasi islomning masalasi. Siyasi mesele ve içtihadi mesele. Peygamber aleyhisselam davurları da yok idi. Darul İslam, darul küfür deyip ilan kılış. Yok idi. Peygamber aleyhisselatu vesselam Mekke-i Mukarreme'de davatta başlayanları da Mekke kanakacaydı, darul küfür idi. Yani kafirler, hakim bogan, kafirler egelle bogan, ularını yani saltanatı yürüp durgen, Müslümanlar imanı bilen havatır bulup durgen memleketede. Ne kıldılar? Hicret kıldılar. Hicret uşenge vacib oldu. Çünkü imanını himaye kılış imkaniyeti kalmadı. Hatta can talafatki uçuruş başladı. Ha? Allah Teala Nisa suresi kayısı 97. ayet benimce. Ne dedi? Alam tekun ardullahi vasiaten فَتُهَاجِرُوا ف۪يهَا Bana şu ayet, hicret hakkıdaki ayet. Hicret kıldılar. Hicretten keyin Hudaybiye sulhu buldu. Sulhten keyin nima buldu Mekke? Darul sulh buldu indi. Sulh kılınca memleket buldu. Şimdi bunu uzunlu başka statüsler yüzeye çıktı. Siyasi vaziyet yani. Keyin ular sulhını buzdu. Keyin Peygamber aleyhissalatu vesselam 10,000 sahaba bilen kilip Mekke-i Mukarreme'ni fatih kıldılar. Uşu Mekke'ni fatih kılıçlardan oldun, şunaka hadisler var. Darul küfürde kalan adamlarının hükmü, küfürünün hükmü de. Çünkü uruş ilan kılınsa, ularının safını kupaytırış, Müslümanlara halakt kılıç yüzesi var. Ularının acıratış imkaniyeti yok, uruş bukbası. Acıratı bulmaya kaladı da. Palancı pistancı kaçıp dur debu miydi? Uruş bu bulu yaptı. Ularını öldürüp koysa ne mi var edilse? Ular uşa hükümde. Siyasi geçim bu yani. Elbette Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın geçimleri. Elbette bu tasdiklengen geçim. Allah Teala ayette bunu vahiy orkali Peygamberimizge bildiri yaptı. Şunu için Bedir'de ne mi buldu? Hazreti Abbas radıyallahu anhu asır düştüler. Asır düşkende kazaan ben Müslüman ben köydüse senden köpürağı alamız dedi. Sen bayrağı olsan dediler. Fidye ne kadar aldılar. Yani o şey fidyesini aldılar. Abbas'tan küfürü hükmü de aldılar yani. Özleri Müslümanlığını bilediler. Siyasi mesele onların içi de bu geldiği için, karşı tarafta bu geldiği için aldılar. Keyin Mekke fatıhı bu günde ne dediler? Mekke fatıhı bugünce hicret vacibdi Mekke'de. Çünkü bu da ara açılgen idi. Endi o joyda kalış Müslümanlar ki hatar idi.
İllal müstazafin ayet istisnanı aytadı. Zayıflarga gap yok. Lekin Mekke fatih bo'lganda nima dediler? La hicrata ba'dal fathi dediler. Bu Ayşe anamızdan rivayet, Buhari'de var. Ve bu hadis, la hicrata ba'dal fathi hadisi judayam yoyg'in. Minglagan, on minglagan sahaba bunu eshitgan. Fathdan keyin hicrat yok. Ana şu hadis, mana şu hadis dor masalasidagi ijtihodlarning asosiy matnlaridan. Dorul islom, dorul kufr, dorul ahd, dorul harb masalalarida asosiy matnlardan biri. Ulamolar so'raydi, nima uchun endi fath yo'q, hijrat yo'q? Nima uchun? Hijrat qattan qilinardi, dorul harbdan qilinardi. Dorul kufr agar shartnoma asosida bo'lsa, o'tdan ham hijrat kerak emas. Yashayveradi. Dorul kufr Darul harb bo'lsa, urush mavzusi bo'lib qolsa, o'tdan hijrat qilish vojib bo'ladi. Bilmaymi? Demak, o'shunaqa vaziyat yuzaga chiqqandan keyin, ana undan keyin islom davlatlari, musulmonlar borgan mamlakatlar fath bo'ldi, fotihlar tomonidan. U joyda islom fotihlari dinni, shariatni o'rgatib, da'vat bilan ketaverishdi. Fath bo'lgan o'lkalarda islom gurkiradi. O'rnashdi, madaniyat kirdi, tinch aholi yashayverdi. Boshqa din vakillarini urf odatlariga tegmadi. Birinchi borgan odamlar Makka-i Mukarrama, Madina-i Munavvara mustasno. Chunki bu joylar islomning asosi poytaxti hisoblanadi. Bu joylardagi ba'zi masalalar istisno aytiladi. Boshqa mamlakatlarda tegmadi. Misrdagi xiramlar, Misrdagi piramidalar, sahobalar kelgan o'sha paytda. Qancha qancha cherkovlar, sahobalar yurdi o'sha paytda. Misrda til arablashib ketdi-yu, boshqa din vakillarini diniy bayramlari, diniy urf-odatlari qoldi shunda. Tegishgani yo'q. Sahobalar biz sizdan, mendan bugungi kunda o'zini dindorlarning eng kuchligiman deyotgandan ustun edi ular. Ular tegishmadi. Demak, o'sha Darul İslam, Darul Küfür meselesi uşa hadisten kin keldi. Nima uchun Makka-i Mukarrama'dan endi hicret yok. Çünkü Darul İslam'ga aylandı. Makka fath bo'ldi. Birinci şartı hicretini toktaşligini birinci şartı uşa mamlakat fath qilingan bo'lish kerak. Müslüman fatihler tomonidan. Birinci şart şu. Müslüman fatihler tomonidan fath qilingan yer Darul İslam hisoblanadi. Endi Darul İslam yana Darul Kufrga aylanadimi degan savol. Mana birinchi ijtihod Abu Hanifalardan boshlandi. O boshida yo'q edi, keyin boshlandi. Darul İslam Darul Kufrga aylanadimi? Jumhur ulamolar Darul İslam Darul Kufrga aylanishi to'g'risida bitta shartni qo'ygan. Jumhur Cumhurda Abu Hanife rahimahullah yoklar. Kolgan mazhab ulamaları bitti şartını koyuşken. Nime? Memleket İslam hukmu bilen boşkarılmese darul küfür boladı deydi. İctihad bu. Bu içtihat ki türkü bugün narsalar kop. Şimdi o şey Allah'ın hukmu bilen başkarılmasa darul küfür boladı degen meseledeki hukum kelimesi. Bunu yakşilab özdeştir alışımız gerek. Hukum kelimesi akseriyet mananı öz içine aladı. Allah'ın hukmu bilen başkarılmayetken memleket, yurt degen de hukum kaysa dese akser yaşlarını başına eğlantiriyetken narsa mesela cemiyetlerdeki boshqaruv sistemasiga ko'zi qaraydi, o'sha tomonga urg'u beradi. Aslida Allohning hukmi bilan yurmayotgan mamlakat degani faqatgina qo'l kesish, zinokori toshboron qilish jazo strukturalariga aloqador emas. Allohning hukmi degani bir mamlakatda shariat farzlaridan
5 rukun amalga oshib turgan bo'lsa, Allohning hukmi bilan o'sha mamlakat yurgan deyiladi. Bu endi nimadan mana shu holat mana shu. Ha, ijtihod bu. O'sha hukmni, hozir aytaman kimlar aytganligini. Hukmni ikkiga bo'linishligi, bittasi mahkama hukmlari bor. Allohning hukmida u ham. Mahkamaning hukmlari Allohning hukmi. To'g'rimi? As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Alloh. Allohning buyrug'i mi bu? Buyruq. Buni kim ijro qiladi? Hamma ijro qiladimi? Yo'q, mahkama ijro qiladi. Mahkama buni qaror chiqaradi va uni ijro qiladi. Oddiy odam uni qilmaydi. Endi oddiy odam uni qilmasa Allohning hukmini ijro qilmagan bo'ladimi? Noto'g'ri-da. Yo'q, u Allohning hukmini qilish iqtidoridagi odam emas u. U qozi emas, u mufti emas u. Tushunarlimi? Endi oddiy odamlarga Allohning hukmi nima? La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh iymon keltirish. Kuniga 5 vaqt namozini o'qish, Ramazon ro'zasini tutish, zakotga qodir bo'lsa berish, imkon bo'lsa haj qilish. Bu 5 ta rukun bu. 5 ta rukun islomning rukni. Qaysi bir mamlakatda o'sha mamlakatni musulmonlar fath qilgan bo'lsa-yu, mana shu hukmlar joriy bo'lib turgan bo'lsa, jumhurning nazdida ham, Abu Hanifaning nazdlarida ham Dorul Islom bo'lib turaveradi. Hech qachon buni Dorul Kufr deyishga yakka tartibdagi odamlarning haqqi yo'q. Endi Abu Hanifaning ijtihodlariga kelaman hozir. Abu Hanifaning ijtihodlariga ko'ra yanada Abu Hanifa rahimahullohning idroklari ilmiy uzoqni ko'rishlarini ko'ramiz hozir. Abu Hanifaniki haqiqatda bugungi kunda hamma bil ittifoq qoyil qoladigan ijtihod. Demak, hukm masalasini shuni ajratib olamiz. Doim kim bilan bo'lgan gaplashganimizda ham bu asos. Buni o'sha Shofiylardan Imom Romli keltirganlar hukm masalasini ikkiga bo'linishligini. Yo, o'zi bu borda o'sha Allohning hukmi bilan yurmayotgan mamlakat Dorul Kufr deyiladi deganda qaysi hukm degan gapga Imom Romli javob bergan Shofiylardan. Aytganki, o'sha fardiy hukmlar degan. Hanbalilardan Ibn Taymiya rahimahulloh aytganki, Dorul Islom deganda bir chegara bilan belgilanadigan joy aytilmaydi degan. Bir oila, bir dona oila bir joyda 5 vaqt namozini o'qiyapti, la ilaha illalloh deyapti, ro'zasini tutyapti, islom shiorlariga amal qilyapti, o'sha oila Dorul Islom deydi. Tushunyapsizmi? U bitta shunaqa oila bo'lsa, bo'ldi. Ha. Bu Hanbaliylardan. Malikiylardan Imom Dasuqiy, Hoshiyatda Dasuqiy bor, shunda keltirganlar. U kishi ham aytganlarki, boshqaruv sistemasi nasroniy bo'lsa ham alohida shu ta'kidlangan. Buni Romli aytgan ekan. Birinchi aytgan hukm masalasini Dasuqiy aytgan. Romli aytganki, boshqaruv sistemasi nasroniy bo'lsa ham, lekin aholi islom shiorlariga amal qilayotgan bo'lsa, hamin qadar bo'lsa, ya'ni imkon qadar bo'lsa-da, o'sha joy musulmonlar tomonidan fath qilinganligi sababi bilan Dorul Islom deyiladi. Musulmonlarni yerini to'tta odam qo'liga qurol ko'tarib olib, bu joy Dorul Kufr deyishi xiyonat bu. Musulmonlarni yerini kofirlarga sotish. Sotish ham emas, tekinga berib olish. Dorul Kufr deyapti O'zbekistonni, misol uchun. O'zicha dinni da'vogarlari, peshvolari eng katta amal qilyapman deyotgani. Unga sen nimaga O'zbekistonni, butun boshli mamlakatni yerlarini kofirlarni yeri bu deyapsan, nima uchun? Deb savol beriladi. Unga javob yo'q uni. Imom Romli buni qayerda aytgan? Imom Romlidan Andalusiyada Arog'un degan yerni nasroniylar bosib oladi. Nasroniylar Arog'unni bosib oladi. Bosib olgan paytida savol bo'ladi. Endi bizga hijrat vojib bo'ladimi? Chunki tepadagi sistema nasroniylarniki.
Nasroniylar hukmni qo'liga olgan. Deganda Imom Romli aytganlar, sizlarni namozingizlarga ta'sir bormi deganda yo'q degan. Azon aytilyaptimi? Ha. Bizni mahkamamizga aloqasi yo'q, ya'ni bizni dinimizni o'zgartirishni talab qilmayapti. Ya'ni bizga tegmayapti. Desa yo'q deganlar. O'tda turish vojib deganlar. Hijrat qilamizmi deganda yo'q deganlar. Hijrat qilmaslik vojib. Nimaga? Chiqib ketishingizlarga kim manfaatdor? Nasroniylar manfaatdor. Chiqib ketsanglar yeringizlarga o'zini millatini olib keladi. O'zini dindoshini olib keladi. Tinch aholiga tegmayaptimi? Tegmayapti. Sistema ulardami? Ularda. U doril islom bo'ladi. Degan. Bu Shofiylarda, Hanbalilarda ham ko'p ulamolar bor. Men Ibn Taymiyani misol keltirdim. Malikiylarda ham shu masalalar bor. Endi Hanafiylarga keldik. Hanafiylar Darul İslam bo'lgan mamlakatlarni Darul Kufurga aylanishligiga 3 ta shart qo'ygan. Jumhur bitta shartida, bitta shartni ham o'rgandik. U shart ham ana ko'chada qurol ko'tarib yurgan odamlarning kallasidagi shart emas u. Qo'lni kesmayaptimi? Kesmayapti. Darul Kufur bu. Kallang joydami seni? Qanaqasiga bitta hukmni ijro qila olmay qolsa Darul Kufur bo'ladi. Qanaqasiga? U ham sizga savol beradi. Qanaqasiga demokratik jamiyat Darul Islom bo'ladi deydi. Demokratik jamiyat siyosiy masala u, diniy masala emas. Boshqaruv bizda siyosiy boshqaruv sistemi, mavjud sistemi dunyoviy. Lekin musulmonlarga nisbatan ularni diniy vojibotlariga to'siq yo'q. To'g'rimi? Azon aytilyaptimi? Aytilyapti, nikohlar o'qilyapti, musulmonman desa unga tazyiq yo'q. Yana bunda aksar olinadi. Ba'zi jihatlarda ba'zi musulmonlarga tazyiq bo'lsa, albatta unga qarshimiz biz, lekin uni misol qilib butun boshli musulmonlarni yerini kufrga aylantirib bo'lmaydi. Demak, hukm masalasi jumhurda ham tushuncha shu. Abu Hanifa aytadilar-ki, 3 ta shart muhim deydilar. Madoyida keltirdilar buni Kosoniy. Boshqa matnlarda ham bor. Abu Hanifa o'zlari aytadilar, shogirdlari jumhurga moyil. Ikkita shogird jumhurni gapini aytadi. Hukm asos deydi. Abu Hanifa aytadilar-ki, 3 ta narsa asos. Birinchisi, musulmonlar tomonidan fath qilingan yer Darul Kufur bo'lmaydi, illa 3 ta shart topilish kerak. Birinchisi shirk hukmlari zohir bo'lsa degan. Zohir nima ma'nosi? Yo'q, g'olib ma'nosi. Shirk hukmlari g'olib, ya'ni bosim bilan majburlaydi. Birinchi shart bu. Musulmonman desangiz sizga yo'q, sen musulmon bo'lishing mumkin emas deydi. Ular sizni tazyiq qiladi, bosadi, bosim o'tkazadi. Ikkinchisi, men musulmonman degan odam yoki men zimmiyman degan odam o'sha musulmonligi, iymoni, zimmiyni avval berilgan omonligiga imkon qolmasa. Ikkinchi shart. Musulmonni iymoniga omonlik yo'q. Musulmonman desa ushlab tazyiq qilinyapti. Bir dona bo'lsa ham degan. Birorta musulmonning iymoniga omonlik bo'lmasa yoki avvalda berilgan zimmiyga berilgan omonlik. Avvalda berilgan zimmiyga nima u? Musulmon fotihlar kirib kelgan paytida mamlakatni ichidagi boshqa din vakillariga omonlik berilgan. O'sha avvalgi omonlik shu. O'sha omonlik bilan yashab kelyapti to bugungacha. O'sha omonlik ularni zimmiy ekanligi, ya'ni boshqa din vakillarini dinlari ham musulmonlar tomonidan himoya qilinadi. Biz birortamiz borib nasroniy nimaga nasroniysan demayapmiz. To'g'rimi? O'sha omonlik shu. Payg'ambar alayhissalomning hadislari bor. Zimmiyga kim o'ldirsa, qiyomatda men uni hajiji bo'laman deganlar. Unga qarshi hujjatlashadigan men bo'laman deganlar. Ya'ni bu juda og'ir. Mana shu ikkinchi shart nima? Musulmon iymoni bilan omon qolmasa, zimmiy avvalgi omonlikdan foydalanolmay qolsa, ya'ni zimmiyga ham omonlik berilmay qolsa. Ikkinchi shart. Uchinchi shart
Müslümanlar tamamından fatih kılıngan yer, küfri memleketler, yani fatih kılınmayan kafirlerden memleket çigaresine kuşu alınsa. Çigara kuşu alınsa, yani çigaranı ular özü bizi yerimiz deyip ilan kılsa. Üçüncü şart, çigara memleket. Mesela Müslümanların yeri, kafirlerin yerine kuşu alınsa, çigara buzup taşalsa. Ularını yeri deyip ilan kılınsa. Bana bu üçte şart topulsa, darul küfürge eylenedi degenler. İkinci şart, kısmen birinci şartı mantık ile olmadı. Yani zimmiler ama mavili kalması. Zimmiler fakat samavi dinine gelirdi. Bu yani şirk bastırıp kesildi. Ha. Şirkinin hükümleri galip. Zahir bolsa degeni galip bolsa. Mecburlaydı sizi. Uşa mecburlaş akıbeti de imanlı adamın imanı ki amalı yok. Zahirlikte mealat şu, galiplik. O halige İmam Ramli'nin misali şu. İmam Ramli, Nasraniler tepede özü galip idi, zahir idi ulardı ki. Lekin tazik yok idi. Müslümanlarga basım yok idi. Ularının imanı amandaydı. Mescidleri açık idi, azalları aytilardı, namazları okulardı. Şunun için aytilar ki hicret vacib emas dediler. Ana şu sebep, üçte sebep bilen, Ebu Hanife rahimahullah'ın fetvaları bilen, yine de, yani kıyılleşe de darul küfür meselesi. Ben onu hizbilerini şahdar dümligi bilen baskı yanımda şu mesele, darul İslam meselesi. Matnını okuyup dedi, mini mavzularım, mini kollab kuvvetli edigen mavzularını gepreyip dedi, şunu delil deyip adamları ortaya taşıyordu. Ey Ebu Hanife'nin gepleri mini kuvvetli yaptı. Özbekistan Darul İslam. Nime ge? Birinci şart koreylik. Nime bu gen? Müslümanlar tamamından fatih kılınge, ilan kılınge, Müslümanların yeri bu. Yusuf Karzavi Hafizahullah şu gepini yapırken. Darul İslam bugün yer, darul küfür buluşluğu mümkünmez degen. Ben şartlarını asas kursatım. Kıyamet gecede. He, ketti şu bile. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu iştihadi mesela. Darul İslam deyip ilan kılınken, fatih kılınken. Yukarıdaki Ebu Hanife Rahimahullah etken şartlarını hammesi tülötük sopulmaydı da barbar. Nime bugün deyem bunge mayul buluşumuz kireydi gen. Darul İslam'ını, Müslüman adam, dinli gamı bar adam, ümmetini gamı bar, kıyamette Allah'tan acir ümit kigen adam hareket kıladı. Ahirgi kanı kagınca bizi yer, Müslümanların yeri değişke. Şu yapı yapırken. Albani Rahimahullah'ın hadisesini işitken misiniz şu meselede? Albani Rahimahullah, Falestin'i darul küfür deyip ilan kigen. Yani o kişinin dirayetleri, o kişinin o şey, haligi sama uçgelik, özleri okup, örgenip, özleri hulasa çıkarıp, matallarga karar, hadirge, balalarga okşagen fikir, o şey kişiden keledi. Çıkarıp, nime degen kişi, sahyoniler basıp aldı, küfür otta galip, şeriat hukumu bilen hukum bu meyipti mi? Ha, darul küfür, o caydan nime boladı? Falastinlikler hammasi hicret qilish kerak degan. Ana shu fatvoga ulamolar chiqib olib yoqalariga yopishgan Alboniy rahimahullohni. Siz nima deyapsiz deyishgan. Siz aytayotgan fatvoyingiz kimga foydali? Bosqinchilarga foydali-yu. Ularning orzu havaslari falastinliklar hammasi hicret qilib chiqib ketsin. Falastinni egallab olaylik deyapti. Siz ularga yoqadigan fatvo aytayapsiz-ku deyishgan. Bu zamanımız ulamaları, ben benim kuzatken bilgiler biledi. Ben ulamalarının şanı, ularga hakkı doğrusu da özüm diyemem. Lekin bu aytilingen fatvanı ulamalar aytken için aytiyemem. Albani rahimahullah, dadde kutulgallar ahire, tavba kıldım deyip. Bu mesela koyuşmaken, kanaka nime diyepsiz deyişken. Bunu nime için aytiyemem? Ahirge nefesimiz kagınca aytişimiz gerek. Yo, mümkünmez. Darul İslam Özbekistan. Darul İslam Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan, Müslümanlar fatih kılgan yerler. Hatta Dahri ateist basıp aldı bizni. Dahri ateist basıp olgan paytida
hukmlar zohir edi, g'olib edi, ateist. Musulmonlarga ya'ni omonlik bermaslik uchun hamma siyosat qaratilgan edi. Lekin hali omonlik bor edi. Musulmonman derdi odamlar. Hammani bir qolipda qirishga harakat qila olmas edi. Keyin chegaralarda aytardi, ha O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston derdi. Musulmonlarni yurdi. Ba'zi shartlarda shubhalar topilgani uchun o'sha paytda ham hattoki dorul kufr deb e'lon qilinmagan ekan. Odamlar hijrat qilgan, qochib ketgan, jonini, molini himoya qilib chiqqan, ketgan, lekin qolganlar o'sha kufriy mamlakatga rozi bo'lib yashagan hisoblanmaydi. Nimaga? Ular qolganligi uchun bu mamlakatda yana diniy tushunchalarga bugun biz guvoh bo'lib turibmiz. Ularning xizmati sababli. Hamma ketib olganda edi, allaqachon bu joyda boshqa odamlar yurgan bo'lardi. Ular turdi, turib berdi, oxirgi joni qoni to'kilib shu yerda tugadi ularning hayoti. Lekin ular qoldirgan meros tushuncha yana bizning mamlakatni o'zining asliy holiga keltirdi. Shuning uchun bu siyosiy masala. Lekin shu siyosiy masalada ham biz aynan Hanafiylar 3 ta shart, juda jiddiy shartlar bilan dorul islom deb e'lon qilib turamiz doim. Endi dorul kufr deb e'lon qilishlikka kim ishqovas? Qo'liga qurol ko'targanlar. Hizbiylar, adashgan toifalar, johillar shunga ishqovas. Nimaga desa, bu toifalar orqasida siyosiy dushman turganligiga dalil. Eng katta dalillardan bittasi bu. O'zbekistonni dorul kufr deb e'lon qilsa, ikkinchi etap nima? Xalq butdan hijrat qilish kerak degan masala. Hijrat qilgan qildi. Qayoqqa hijrat qilishimiz kerak desa, nima deydi? Bizga deydi. Ularga borish kerak, ularga qo'shilish kerak. Siyosiymi, siyosiy. Bu yolg'onni, bu xiylani o'ynatayotganlar ularga odam to'plagandan keyin nima ish qilganligini ko'rib turibmiz-ku. O'zlariga chaqirishdi, o'zlari qo'llariga qurol berishdi va o'shalarni qo'li bilan o'zlarini birodarlarini o'ldirtirishdi. Kofir deb e'lon qilishdi Suriyani. Ramazon Bo'tiy rahmohullohni dajjal deb e'lon qilishdi. Suiqasd qilishdi. Ularni bugungi olib kelib qo'ygan joyi shunga keldi. Hozir eng katta inqiroz, to bir katta shaharni qayta qurib olish, odamlar yana qaytadan ta'lim sistemasi, ijtimoiy masalalar, siyosiy mavzular o'rniga kelguncha 50-60 yil hozir boshlasak kerak bo'ladi. Hali ham boshlangani yo'q lekin. Hali ham o'sha joyda minalar o'rnatib yotiribdi. Maqsad kimiki ekan? Bu bularni haligi tushunchalaridan kelib chiqqan masalaga ko'ra musulmonlar zarar ko'ryapti ekan. Butun dunyodagi misolni holati shu. Liviyada ham shu ahvol. Liviyani ham biz fath qildik, Qazzofini o'ldirdik. Allohu akbar deyishdi. Hozir nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti hozir? O'rtadagi tovoqdagi ovqat bo'lyapti Liviya. Shoqol bormi? It bormi? Tulki bormi? Kelib yiyapti. Maqsad shu. Bitta savol tug'iladi-da. Xo'p, shunaqa odam bizga savol bersa, deylik, hukm ikkiga bo'linadi. Mahkama hukmlari va ijtimoiy hukmlar. Masalan, xo'p, mahkama hukmlarini amalga oshmasligida musulmonlarning aybi bormi yo ulamolarning aybi bormi? Belgilash xuddi shu ayblov qo'yapti-da. Bunga qanaqa javob berish kerak? Bu tarixdan javob beramiz. Tarixda bo'lgan, ya'ni islom shariatidagi e'tiqod qilish kerak bo'lgan masalalarga 100% e'tiqod qilmasa musulmon musulmon bo'lmaydi. Shariatda kelgan aqida masalalariga 100% e'tiqod qilishimiz kerak. Bu degani tashqarida o'sha savolni berayotganlar amal masalasida ham 100% bo'lishimiz kerak deb talab qilyapti. Savol shu jihatdan noto'g'ri. 100% bo'lish imkoniyati yo'q. Buni misoli o'sha Hazrati Umar radhiyallohu anhu davrlaridagi misol. Hazrati Umar xalifa va butun ahli sunna val jamoa ijmoiy ittifoq qiladiki, Umarning fatvolari radhiyallohu anhu hattoki ijmoni
icmanı bildiradi bazı masalaları. Üç talağını bir lafz bilen üç talağ deyse, üç talağ düşedi mi? Bu fatva asosan kimni gapları? Hazreti Umar'ın gapları. Hiç bitti sahaba bu kişiye karşı çıkanı yok. Bu kişi açarçılık buldu 10 ay. Medine-i Münevvere'de. Altıda bala, beş taşa bala bir tüyana avarıp, oğurlap, soyup yap koyuştu. Kol geçişti, op gelişti. Ne kılış gerek? Nisab yetedi, oğurlengen narsa kol kesişke. Arzide yeterli, ayet turuptu, ayet. Oğru erkek, oğru ayol üçleseyler, kolunu kesinler degen ayet turuptu. Hazreti Umar ne kıldılar? Kesmeyimiz dediler. Demek ki özümüz tahammül almadık mı? Muamma biz tamam da. Şimdi bu muammağı adamlar zaruretten karnı miktarı da avukat uğurladı mı? Kolunu kesmeyemiz dediler. Hazreti Umar davrıdı. Mahkeme meseleleri yani ayıptar kıdırılmaydı. Mahkeme meseleleri ferdi şahslarını işimez. Hüddü hala ettim ben. Ramazan rozasını ilan kılış hammanı işimez. Ramazan rozasını ilan kılış müftini işi. Bunaqa fatvalarga ular haqli. Biz ergashamiz bo'ldi deyiladi ularga. Lekin o'sha bo'lmay qolsa hamma gunohkor bo'ladi deyilmaydi. Hazrati Umar gunohkor bo'ladi degan bo'lib qoladi shu gapi bilan. Umar radhiyallohu anhu gunohkor bo'lgani yo'q, ijtihod qildi. Ketish to'g'ri emas. Masalan, zinoni misol qilsangiz. Xo'p, o'g'irlik endi o'sha istisno jihatidan o'sha paytda iqtisodiy holat hisobga olingan deydi. Masalan, zinoni. Zino ham shu. Zinoni toshbo'ron qilish masalasi ceza strukturasiga kiradi. Aqida masalasiga kirmaydi bu ham. Hali aytdim ki masalani kategoriyalarini bo'lish kerak. O'g'rini qo'lini kesish, zinokorni toshboron qilish ceza strukturalariga kiradi bu. İslomda ceza strukturalari. Bu ba'zan ijro qilinmay qolishi mumkin. Sababi nima? Chunki İslomni ta'lim, odob yo'nalishida zinoga yo'l yo'q o'zi. Ayollarni satırlı bo'lishligi, nikoh masalalarini yengil bo'lishligi, to'rttagacha nikohni joriy qilib qo'yishligi, beva xotin ko'chada qolmasligi, jamiyat bunga shu darajada e'tibor qiladiki, zinoga mutlaqo yo'l yo'q. Mutlaqo yo'l yo'q. Hanafi mazhabidagilar zino qilishiga hayronman degan ba'zi ulamolar. Hanafi mazhabida bo'la turib zino qilib bo'lmaydi degan. Nimaga? Chunki nikohni shunaqa yengil qilib tashargan. Endi u narsalarni biz tartibini, boshini bilmasdan turib, o oxiridan kelib turib, jazo strukturasi zinokorni tashboran qilaman deyish noto'g'ri. Uni o'ldirish, jazo qilish oqibatida zinoga barham berib bo'lmaydi. Nima qilinadi hozir? Uni oqibatida butun boshli islom ummatini parokanda qilinadi. Afg'onistonda islomni e'lon qilindi, Darul Islom deyildi. Yani Darul Islom edi-da, biz musulmon davlatimiz, Afg'oniston islom davlati deb e'lon qilindi. Keyin birinchi bo'lib stadionga olib chiqib, nima qilishdi? Toshbo'ron qilishdi. Buni videolarga olib tarqatishdi. Va buni bahona qilishib, butun boshli mamlakatni boshqa strukturalariga zarba berildi hozirgacha. Demak, bunaqa masalalarda mahkeme işi. Hazreti Ali'nin misali var bunge. Ali radıyallahu anhu, Ali radıyallahu anhu, Hazreti Osman'ın katillerinden ne mi amediler? Kasas. Kasas o şey, ularga nispeten ceza kollaş gerekirdi. Kasas amasliklerinin sebebi siyasi görüş idi. Bu. Kiin Hazreti Umar radıyallahu anhu'dan hem rivayet var. Aytadılar ki, İbra'ul hudud bi şubahat deganlar. İbra'ul hudud bi şubahat. Adashmayib qo'ymasam shunaqa matni. Şubhalar bo'lsa xatni to'xtatinglar deganlar. Xatni ijro qilmaslik. Shubha bor joyda xat ijro qilinmaydi. Demak, hozirgi vaziyatlarda şubhalar bitta emasda millionlagan shubha bor. Qanday qilib uni ijro qilinadi, qabul bo'lmaydi. Zino
kampanya bilan konuşalım kıyım. Turt guvah konuşkeden guvahlar. Tapılsa yem diyor. Ölmeyem değil. Tapılsa yem. Bence hoknesiz hoknemesiz siz bilen bence buluşu mümkün bugün soru var. Uşenge endi aytiladi. Boshqa joyga ham bor bu savollar. Aytdi, to'g'ri gap bu. Uşenge ilgari paytda nima deylardi? Zino qilgan odam keldi payg'ambar alayhisalomning huzurlariga, aytdiki, "Men zino qildim, menga hadni joriy qiling" dedi. "Meni poklab qo'ying" dedi, to'g'rirog'i. Chunki jazo uni poklaydi. Kimda-kim dunyoda qilgan gunohi uchun jazo olsa, shar'iy jazoni olsa, qiyomatda so'ralmaydi u. Islomning jazolari uni tamg'a bosmaydi. Boshqa jazolar tamg'a bosadi. Islomda tamg'a emas u. Jazoni ijrosidan keyin u odam poklanadi. Lekin payg'ambar alayhisolatu vasallam jazoni ijro qilishga ishqiboz zot emas edilar aslida. Yuzi g'urdilar. Homilador xotin bu gapni gapirganda bor homilani tug'ib kel dedilar. Orqasidan odam qo'yib qo'yganlari yo'q. Ketsa ketdi shu bilan. Tavba qilsa tavba qilsa ketdi. Ijro o'sha zahoti ijroni boshla. Ana xudoga shukr keldi ya demadilar. Ketdi. Kelgandan keyin bola ovqat yesin bor dedilar. Yana ketdi. Yana kelgandan keyin ijro qildilar. Haliga odamga erkak kishiga bu jin emasmi dedilar oxiri. Yo'q, sog' deyishdi. Keyin astoydil so'radilar, o'sha ish o'shunaqa holatda shunaqa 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 bo'ldimi dedi, bo'ldi dedi. Keyin ijro qildilar. Keyin u odam ijro bo'layotgan paytida tavba qilgan. Eh, kelmasam bo'lar ekan degan. Tavba qilsa Alloh taolo kechirish ehtimoli ko'p. O'shandan kelib chiqib aytadi ulamolar, bugungilar nima qiladi desa, tavba qiladi. Astoydil tavba qiladi. Zinoni og'irligi, jahannamda eng sassiq jahannamda yotishligi, ahvoli juda yomon bo'lishligi aytiladi ularga. Bu katta jazo. Buni tushuntiriladi, lekin ijro masalasiga biz haqli emasmiz. Lekin biz bilamizki, o'sha shariatning hukmi shu. Shariatning hukmi. Bunaqa masalalarda endi bu boshqa din vakillari yoki umuman dinsizlar sizga chiqib qolishi mumkin. Aytishi mumkin, nimaga bu islom qanaqasiga o'g'rini qo'lini kesadi, toshbaron qiladi, zinokorni, falonchini o'ldiradi deydi. Desa bunda nima deymiz biz? Ha, bu sistema hamma joyda bor. O'lim hukmi bugungi madaniy jamiyatlarning hammasida bor. Buni yana aytamiz. Islomda jazo strukturasi aqida masalasi emas. Ijro qilish imkoniyati bo'lgan davrlarda ijro qilingan. Imkoniyati bo'lmasa hamma kelinglar shuni imkoniyat qilaylik deyilmaydi. Deyilmaydi bu. Buni o'sha bundan boshqa yo'l qolmagan paytida butun dunyo qiladi. Amerikani 34 ta shtatida odam o'ldiriladi. Hozir ham. Amerika sehrli diyor ularni nazdida. Nimaga odam o'ldiryapti? Chunki jinoyatga jazo berish bor. Jinoyatga jazo strukturasi bu madaniy struktura. Jinoyat jazoni olmasa urchiydi. Jinoyatga motivatsiya bo'ladi. O'sha jihatdan. Qop. Demak, Darul Islom, Darul Kufr masalasida musulmonlar yashayotgan mamlakat Darul Islom deyiladi. Aksari musulmonlar. 95% bizda musulmonlar. Biz shariatni aytyapmiz-da, shariatda nima ekan? Musulmonlar tomonidan fath qilingan, musulmonlar o'zlarining shariatlari hukmlariga amal qilayotgan 5 ta rukun amal bo'layapti bizda, to'g'rimi? Islom shiorlari zohir bo'layotgan va musulmonlarning o'zini chegarasi bo'lgan yurt Darul Islom bo'lib turaveradi. Desam, o'sha trollardan bittasi, men ularni o'shaning uchun musulmon emas deyapman. Musulmon bo'lsa bunaqa deyishdi mumkin emas. Bu gap kimni gapi bo'ldi? Islomning gapi bo'ldi, abrorning gapi emas. Yoki Abdulhamidning gapi emas, yoki bir qorakamning gapi emas bu. Ya'ni monopoliya gapi emas bu, islomning gapi bu. Bizni O'zbekistonda Darul Islom bizni O'zbekistonga tashqarida Angliyaning qurolini, Amerikaning qurolini sotib olib jihod qilishga hech kimning haqqi yo'q. Musulmon qoni, musulmon yeri bu deb jon kuydiryapman. Va bilamanki, bu gaplarni gapirganligim uchun musulmonlarni
qonini, molini, jonini himoyasi uchun turganimga düşman ciddi suratda menga düşmanlık qiladi. Bunu bilaman. Lekin omonat bundan xavotir qilib omonatni bekitaymi? Yo'q. Nima qilsa qilsin? Hech qanaqa xavotir joyim yo'q. Bu gapni orqasidan menga bo'lgan düşman xohlagan ishini qilsin. Lekin haqiqat shu. Desam, o'shani bu bitta profil bor. Kecha aytdim mana Burxoniddin ibn Ziyoviddin degan. Chiqib olib she'r yozibdi mana shu gapga. Şer 95% Müslüman var debsiz Özbekistan'da. Siz hala disketekalarga varmadınız mı? Ya? Ben şeriatını yapıyorum. O ne yapıyordu? Nazır İbn Haris'in işini yapıyordu. Beni yapım Abrar Muhtar Ali'ni yapmaz. Şeriatını yapıyordu. O ne yapıyordu? Şeriatını yapını obrosuzlantırış için Nazır ibn Haris'in işini kılıyordu. Peygamber aleyhissalatu vesselam dinini davat kılarkenler vahiy aytardılar, vahiyini aytardılar, tavhidden yapırardılar, şirke karşı yapırardılar. Adamlar tasırlanardı. Kur'an oku verseler adamlar tasırlanardı. Araplar ki acab da vururdu bu. Hayran buluşardı. Ve kalpleri talpınardı. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın işitip durup maza kılışıp İndi imonga kelaman deb tursa Nazır ibn Haris gelardi. Shunda Rasulullohning orqalaridan. Nima qilardi? She'r aytib berardi. Ashula aytib berardi. O'yinchi qizlarni olib kelib ularni o'ynatib berardi. Muhammad nima dedi hozir? Mana shunaqa shunaqa dedimi? Hammasi yolg'on. Hammasi asatirul avvalin. Hammasi. Undan zo'rlarini bilaman men sizlargami? Deb u boshqa narsalarni aytib berardi. Qur'oni Karimni borib tekshirib ko'ring. Qayerida Asatirul Avvalin oyati kelgan bo'lsa, Nazır ibn Haris haqida kelgan. Nazır ibn Haris aytgan Asatirul Avvalin deb. Allohning dinini, shariatini gapiryapmiz. Bu Burxoniddin ibn Ziyoviddin degani she'r to'qiyapti. Men uni gapirib biroz obro'sini oshirib qo'yyapman. Bir tiyinga qimmat odamlar, hech kim yo'q atrofida. O ha xursand 24 soat haftada 7 kun faqat biz haqimizda gapiryapti. Bechoraga rahmim kelib, mana bir ikki og'iz gapirib qo'yapman o haqida. Chunki ular shuni orqasidan kun ko'ryapti. Aytdi-ku ularni musulmon masligi ehtimoli katta. Va juda katta ehtimol bilan hali aytganingizdek valati zino bular. Chunki valati zino bo'lmasa shariatga qarshi bunaqa ish qilmaydi. Nazır ibn Haris'ni ham shunaqa deyishgan. Valid ibn Mughira'ni ham shunaqa deyishgan. Onta sifat kelgan. Utullim ba'da zalika zanim oxirida shu kelgan. Utul qo'pol ma'nosida. Ba'da zalika qo'polligidan tashqari zanim odam. Zanimni ma'nosi bugungi kundagi trollarga 100% tushadi. Zanimni lug'aviy ma'nosi ikki xil. Bittasi echkiga aytiladi. Masalan, echkini onasi tug'di, o'lib qoldi. Echki ya'ni boshqa qo'raga kirdida birortasi qabul qilmayapti uni. O'zini bolasi emas-da. Lekin bu men sizlardanman deb ularga harakat qilyapti, ko'rinishi, turishi o'xshaydi, ularga harakat qilyapti. Ular uni İtari yaptı, süzü yaptı, tepi yaptı, çıkarı var yaptı. Uşanı zanim deyiladi. Bunlar hem Müslümanlardan mız deyipti, lekin Müslümanların diğerli 98% sen bizden mahsan deyipti. Zanim mi? Zanim. Uşa zinadan tuğulgen, valatı zinayen, uzunu atasını falancı de boyleydi, ata onu inkar kıladı. Zanim şu manada. Zanim ve Allah Teala uşa zanim deyip Kur'an-ı Kerim'de aytgan Valid ibn Mughira mıydı? Bu dinge karşıydı. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın şahsiyetleri misalı da dinni kalaka kıladigan adamıydı. Nazır ibn Haris huddu şu işini kılardı. Lukman suresinin 6. ayeti var. Ne miydi? Lahval hadis hakkıdaki gen. Uşa lahval hadisini satvaladı. Liyudilla an sabilillah
Allah'ını dininden adaştırış için lahval hadisini satıp aladı degende Abdullah ibn Mesud vallazi nefsi biyadihi innehu al-ghina degenler. Bu gına degenler, musika degenler. Oşa Allah'ın yolundan adaştıruvchi narsalar içinde gınanı ko'rsatganlar. Nima uchun shunga ham urg'u berishadi? Ba'zan biz aytyapmiz, masalan, musiqani shariat jihatlari bor desangiz, shariatga asosan. Mana shuni misol keltirishib Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu gaplarini gapirishadi. Bu faqat musiqa degani emas. Mana shu oyatda ko'zlangan murod musiqa edi. Shu oyatdagi Allohga qasamki o'sha gap musiqa haqida edi. Allohning yo'lidan adashtiradigan har qanday narsa lahval hadisga kiradi degan u. Lahval hadisga kiradi. Men Darul Islom O'zbekiston 95% musulmonlar yashayapti bu joyda. Desan 95% musulmon deyapsiz. Diskotekalarga borib ko'rmadingizmi deyapti. Mana shu jumla lahval hadis shu. Allohning shariatiga qarshi sher to'qiyapti. Oyatni qarshi muqobil qo'ymayapti. Hadis dalil qo'ymayapti. Yana klipiga o'sha diskotekadagi yalang'ochlarni klipini qo'yyapti. Odamlarga go'yoki chiroyli narsa taqdim qilgandek fahshni tarqatyapti. Tarqatyaptimi? Tarqatyapti. Bular kim? Nazr ibn Haris bular. Nazr ibn Haris o'sha Shomga borar ekan, ishi kuchi shu. O'zi puldor odam bo'lgan. Yamanga borar ekan, forslarga kelar ekanda bozordan har doim payg'ambar alayhi salatu vasallamga qarshi ishlatishi mumkin bo'lgan ajabtovur narsalarni qidirib yurar ekan. Sotib olar ekan. Chiroyli-chiroyli joriyalarni sotib olib, ularni olib kelib, ashula aittirar ekan. Aittirar ekan payg'ambarimiz dinni da'vat qilib, shariatni aytib ketsalar, orqasidan kelar ekanda, nima dedi hozir? Hammasi bekor gap. Kelinglar bir o'yin kulgi qilamiz. Men sizlarga Isfandiyorni tarixini aytib beraymi? Rustam dostondan gapirib beraymi? Men undan zo'rini aytib beraman der ekan. Buxoriyda hadis turibdi, Buxoriyda. Nazr ibn Xoris qilib gapirsa, iymonga kelmoqchi bo'lib turgan odam orqaga qaytib ketardi. Ateistlardan bittasi o'qiyapti. Qur'onni mo'jiza deysizlar? Ha, mo'jiza. Mana Buxoriyda hadis turibdi deyapti. Aynan Nazr ibn Xoris hodisasini aytayapti. Buxoriyda hadis turibdi. Payg'ambaringlar deyapti. Qur'onni o'qisa odamlar moyil bo'layotdi. Orqasidan Nazr ibn Xoris kelib turib o'zini ashulasini aytsa, Qur'ondan qaytib ketyapti. U arablar arabchani yaxshi bilardi. Qur'on mo'jiza bo'lsa qaytmasdi ular deyapti. Dalil qalan keltirishini. Ammo u bilmaydiki iymonni qiymatli narsaligini. Iymonni Alloh taolo beradigan narsa ekanligini. Shuning uchun umumiy ma'noda shu. Demak, Darul Islom, Darul Kufr masalasida o'sha chegaralarni shariat aytgan. Bu disketekani borligi, aroq sotayotganligi, kimdir nimadir, mana hozirgi muammo bular. Transgenderlarni borligi bu joylarni Darul Kufr ekanligi sabab bo'lmaydi. Ular iflos ishlar, ularga biz qarshimiz, har doim bunga biz muxolifligimizni bildiramiz, lekin Darul Islom, Darul Islomligicha qoladi. Bunga oxirgi nafasimiz qolguncha turishimiz kerak. Nimaga? Darul Islomni Darul Kufr desa, ertaga hijratni gapiradi. Chiqib ketayotganlar ham hijrat deyapti o'zicha. Qanaqa hijrat sanlarga? Ha, qochib ketyapsan. U to'g'ri u. Lekin rizq masalasida yoki joniga tahdid bor chiqib ketish masalasi tamom, bu ham hijrat. Lekin umum bashariy safarbarlik hijrati emas u. Orqasidan jihod, orqasidan odam o'ldirish, mamlakatlarni rasvo qilish masalalari ko'zda tutilgan, shuning uchun buni himoyasiga chiqishimiz kerak. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Duo qilingdimi? Allah. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.